Hech qaysi mehmondorchiligimiz shu salatsiz o'tmaydi. Nimaga deysizlarmi? Chunki mazasi ham juda ham mazali va tayyorlanishi ham osongina. Birinchi bo'lib tuz bilan qaynatib olingan tovuqimizni shunaqa qo'limiz bilan titib tashlaymiz. Keyin esa bodringlarimizni to'rab sovolamiz. Agar sizni bodringiz kattaroq bo'lsa, uni ikkiga bo'lib oling. Ketidan ko'k piyoz va salat bargidan to'rab, keyingi ishimiz tuxumlarni chaqib, unga ozgina tuz solib va o'simlik yog'idan solib, qizib turgan tovamizda bir cho'michdan solib, ikki taraflama pishirib olamiz. Tuxumlarimiz biroz ketin pishib olguncha, obedga tayyorlagan tiftelarni ortib qo'ygan tiftellarni vakuum apparatda paketlarga solib, uni shu usulda muzlatgichga qo'yib qo'ydim. Bu apparatni olganimdan keyin ishim yanada osonlashib, muzlatgichimdagi joylar ham tejaldi. Hattoki 3-4 kunda aynib qoladigan zelenlarni ham to'rab shu usulda vakuum qilib qo'ydim. Endi salatimizga qaytsak, pishib olgan tuxumlarimizni shunaqa uchburcha shaklda to'rab, salatimizga qo'shamiz va ustidan konservalangan jo'xoridan qo'shib, mayonez va tuzdan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Shunaqa barakali va mazali salat retseptini yo'qotib qo'ymaslik uchun uni tez saqlanib qilib oling va ko'p mehmon kutadigan tanishingizga ham jo'natib qo'ying. Ustiga esa bezagi uchun tayyor qovurilgan kartoshkalardan sepib yubordim.